Videolarımızga hoş geldiniz. Bu videoda sizler bilan pseudo klasslar haqida gaplashamiz. Ular o'zi nima va nima uchun kerak? Ular mana bu selektordan keyin o'sha selektorni holatini yozish uchun kerak bo'ladi. Masalan, qanday holatlar bo'lishi mumkin? Mana bu kvadratni ustiga mishkani oborsam, hover, ya'ni o'sha ustiga oborilgan holati ishlab ketadi. Yoki üstüge bossam, üstüge bosganimdan keyin active holat ishlab ketadi. Keling shuni ko'rsataman. Birinchi HTML'da division ochib oldim. Box degan, ya'ni o'sha qutti deganda box. Mana bu kvadratni chiqarish uchun. Endi xuddi o'sha boxni holatini tekshirish uchun uni yonidan colon qo'yaman va pseudo klassni nomini yozaman. Birinchi bo'lib hover pseudo klassini ko'rsatmoqchiman. Hover yozganimizdan keyin uni ichiga mana bu mishkani oborganimizdan keyin nima o'zgarishlar bo'lishini yozamiz. Masalan, mishkani oborganimdan keyin men kengligi sal kengroq bo'lishini xohlayman. Masalan, 220 piksel bo'lishini xohlayman. 220 uzr. Width 220 piksel. Ana endi ko'rganimizdek, mishkani oborgan paytda kengligi yana ham kengayadi. Buni ko'rib turganimizdek, bu birdaniga kengayib qolibdi. O'shani birdaniga kengaymasligini xohlasak, transition propertiesini ishlatsak bo'ladi. Transition nima degani? Bir-biriga ulanib ketishi transition deyiladi. Uni sekund yoki millisekundda bersak bo'ladi. Masalan, 300 millisekund. Shuni 800 qila olaman. Masalan, 800 millisekund. 800 millisekund ichida o'zgaradi. Yoki xuddi shu narsani 0.8 sekund deb yozsam ham bo'ladi yoki sekundni o'zini ham bersam bo'ladi. Masalan, 1 sekund. 1 sekund ichida o'zgaradi. Endi yana bir o'zgartirish kiritmoqchiman. Mishkani oborgan paytim rangi sal to'qroq bo'lishini xohlayman. Mana endi mishkani oborgan paytim rangi ham, kengligi ham o'zgardi. Mana shunday qilib o'zgarishlarni kiritsak bo'lar ekan. Yana endi active pseudo klassni ko'rsataman. Selektorni yozamiz, undan keyin colon qo'yamiz va pseudo klassni nomini yozamiz. Active. Bracketni ochib o'zgarishlarni yozamiz. Yana endi mishka bilan bosgan paytim balandligi o'zgarishini xohlayman. Height deyman. Balandligi 240 piksel deyman. Va orqa fon rangini yana ham to'qroq qilaman. Mishkani oborgan paytim mana bular ishlab ketadi. Kengligi kengayadi va rangi sal kulrangroq bo'ladi, mana. Ustiga bosganimdan keyin esa balandlik o'zgaradi, mana bu yerda qara. Va orqadagi fon yana ham qoraroq bo'ladi. Mana. Pseudo klasslarni listlarda ham ishlatsak bo'lar ekan. List tezgina bir list ochib olaman. Content. Mana listlarimiz chiqib keldi. Endi shu listlarni birorta listni select qilib olib, o'shani stylini o'zgartirmoqchiman. Masalan, birinchisini stilini o'zgartirmoqchi bo'lsam, listni select qilaman va first child pseudo klassning nomini yozaman.
First child degani birinchi bolasi degani. Ya'ni mana bu listlarning birinchi bolasi bu birinchi list bo'ladi. Ana o'shaning ichida endi style bersam bo'ladi. Masalan, orqa fonni coral qilaman. Coral bu och olovrang degani. Mana. Ko'rganingizdek, birinchi listni style o'zgardi. Endi first o'rniga last qo'yaman. Last degani oxirga degani. Oxirgini tanlagandan keyin oxirgini style o'zgartiriladi. Endi birinchisini ham, oxirgisini ham xohlamayman. Masalan, 3-chi yo 4-chi raqamlilarini o'zgartirishni xohlasam, ends child degani bor. Pseudo klasslarni ends child mana bunda yoziladi va mana bu qasni ichiga qaysini xohlasak, o'shani raqamini kiritiladi. Masalan, 4-chisini o'zgartirishni xohlayman. Ko'rganingizda endi 4-chisini style o'zgardi. CSSda yana shunday narsa qilsa bo'ladiki, faqat toq sonlilarni faqat toq sonlilarga alohida va juft sonlilarga alohida style ham bersak bo'ladi. Masalan, shu ends child deymanda 4 ning o'rniga odd deyman. Odd degani toq sonlar degani. Mana ko'rganingizdek, birinchisi, uchinchisi, beshinchisi va yettinchilari style o'zgardi. Endi qolganlarini orqa fonini yashil qilmoqchiman. Xuddi shuni olib. Endi oddni o'rniga even deb yozaman. Even degani juft degani. Va rangini yashil qo'yaman. Ko'rganingizdek, juft sonlarni mana bu toq sonlarni farq bo'ladi. Videoda ko'rsatmoqchi bo'lgan narsalar shulardan iborat edi. O'ylaymanki, sizlarga bu foydali bo'ldi. Rahmat.